Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Rahimov kanali sizlar yangilikda. Nemo degan akvarium baliqxona olib boramiz, hurmatli подписчик lar. Yana adresiga keladigan bo'lsak, Iban tarafdan, Xalq bank tarafdan gelinadi. Bunda park, bu yoqda Hamkor bankandan gelinadi. Yana bunda karva bola giyinib turibdi. Karva bola giyinib yotibdi. Adresini tushungan bo'lsangizlar, Hamkor bankandan gelinadi. Bu yon tarafda park, bu yon tarafda Xalq bank tarafdan kelsangizlar, ichida zoomagazin bor bizada. Sizlarga tanishtirib o'tamiz, hurmatli подписчик lar. Kanalga подписаться bosmagan bo'lsangizlar, kanalga подписаться bosib qo'yamiz. Yine xudo xolasa girib keldik. Bunda yana qushlarni ko'rasizlar, yana har xil qushlar bor ekan bu yerda yana. Bunda yana попугай lar. Попугай lar yana hammasi попугай lar bunda turibdi. Xohlagan попугай ni kelib saylab ketsangizlar bo'ladi. Bunda yana канарейка lar deydi, bunda канарейка. Bunda yana boshqacha попугай lar bor ekan deydi. Yana bunda boshqacha попугай. Xo'sh ekan bunda попугай lari. Hurmatli подписчик lar, bu yerda hamma narsa topsangizlar bo'ladi. Masalan, baliq pislami, qusha, yemmi, akvariumlar bor ekan, akvariumlar. Kelasizlar, shu adresi bozordan arzon bo'lib turibdi bu adresda. Bozordan arzon akvariumlar ham, qushlar ham скидка bahoda, yangi yil bahosida скидка turibdilar ekan. Kerak bo'lsa, bunda Kitaydan kelgan yana ular akvariumlar ham bor ekan. O'zida yonadigan фонарик lari, hamma narsasi o'tlari ichidan mavjud. Yine bu ham tavallar keldi deydi yine. Tavallar kelgan. Bu yerda yana akvariumni baliqni yemlari bor ekan bunda yana yemlari, har xil yemlari. Bunda yana suvni dinitib beradigan ichida bunda o'tlari, har xil o'tlar bor. Bunda yana gama deyman, bunda yana akvarium ichida qo'ysangizlar xo'shroq ko'rinib turadi. Bunda akvarium chayalari. Bunda bunday akvariumlarimiz ham bor ekan. Yana sizlarga ko'rsatib boraveramiz, hurmatli подписчик lar. Yana akvariumda pishikni yemlar ham bor ekan bu yerda. Kerak bo'lsa, pishikni yemlari bor. Kelib olib ketaverasiz yana. Adresini tushuntirib o'tdik. Если что, nomer telefonini ham qoldiramiz. Kelaverasizlar. Yana akvarium tepadan yozib turibdi. Yana yana balo degan baliq bor ekan. Yana baliq. Bundan kichkina baliqlar bor ekan. Anamda ham baliqlar bunda yana menda bor guppi. Yana nov baliqlar bo'lar. Bunda mana ekan baliqlarni odini. Bunda mening baliqlar ham bor yana. Hurmatli подписчик lar, kim kerak bo'lsa, baliq, qush boqaman desa, bozorda sovuqda borib yurmak kerakmidi? To'g'ri zoomagazinga kelsangizlar, ishidan любой baliq, любой qushlaringizni yemi va hamma narsa ishidan topib olib ketaverasizlar. Yangi yil arabasida скидка bo'lib turibdi deydi yana. Bir baliq olsangizlar, bir baliq qo'shib beramiz deydi. Yana bunda qafaslar ham bor ekan, yana qafaslar, har xil qafaslari bor bunda. Bunda yana qushni yemlari, bunda suv beradigan idishlar nadon bor, hamma o'z bobidan, hamma o'zini topib ketaverasiz yana har xil. Uychalari qushni. Yana. Bunda aynan akvarium filtrlari bor ekan, filtrlari bor ekan. Bunda yana свет lar, akvarium свет, yonadigan свет lari. Hamma narsa bunda мочалка lari bor ekan. Yana kichkina germanskiy filtrlari. Xudo xolasa, hali keyinchalik ham tanishtirib, novuncha so'm o'shani aytib boraveramiz, hurmatli подписчик lar. Kanalga yangi bo'lsangizlar, подписаться bosib yoddan chiqmasin. Like'larni bosib qo'yamiz. Har kun sizlar uchun izlanishda Rahimov kanali izlanishda bo'ladi sizlar uchun. Mana endi doshlar, akvarium doshlari har xil цвет da. Akvariumimiz ham balodin ekan. Bu попугай lar necha so'm edi bu? 100 ming so'mdan ekan попугай larning donasi. 100 ming so'mdan. Bizning kanaldan kelsangizlar, arzonlashtirib beradilar, скидка etib. Uyda qo'ysangizlar, bolalaringiz motivatsiya bo'ladi bolalar uchun. Yana uyda bolalarga bir ikki dona olib bersangizlar, qafasga solib, motivatsiya bo'lib. Mana. Esa shu bilan yakunlaymiz. Hurmatli подписчик lar, kanalga подписаться bosma, брат lar bo'lsa, kanalga подписаться bosib, layklarni bosib qo'yamiz. Hammaga rahmat e'tibor uchun.